Xo'p, akalar, assalomu alaykum avvalambor. Yaxshi-yaxshi yangiliklarimiz kelgan. Premier brendidan 2 metrli yo'llari, no frostli, общий tablo sensorli, akalar. Bir yiliga 254 kW tok yeydi. 252 94 litr морозилка bilan холодильник bo'ladi. Ha, ishlash ovozi birovlar baland degani uchun 37 detsibel bo'ladi. A plus ishlaydi, akalar. 10 yil garantiyasi bo'ladi uni. Ishlari полный katta, no frostli bo'ladi, akalar. Просто telefonga sig'mayapti, lekin merganlik katta narsa, akalar. Xo'sh, sizlarga no frost sistemasida multi air flow bo'ladi, akalar, bular. Ko'radigan bo'lsangiz, ancha zonalari ham yaxshi, frost zona ham taraflari, морозилка lari ham ancha katta bo'ladi, akalar. Морозилка si 94 litr bo'ladi. U degani ikkita uchta qo'y bemalol ketadigan. Bo'ylari 2 metr, akalar. Ishlashlari yaxshi. Общий sensorlar buzilib qolmaydi, akalar. 10 yildan garantiyalari bor. Доставка xizmatlarimiz bor, akalar. Kelaverasizlar.